Sochimizni do'xonada mana bu go'zal sochini San'at asari qilib o'zi salonda ishlaydigan makiyaj ustasi bilan makiyajni zo'r qiladilar, lekin koloristika alohida tema. Sochimni baribir hammani o'zini mutaxassis qilgan yaxshi ekan, sochchi bilmaydigan koloristka sochimni mana shunaqa ahvolga keltirib qo'yishdi. Sizda juda ham yomon holatda ochartirib bering deb aytishyapti. Hozir juda ham ehtiyotlab ochartiramiz. Bundan ham ochartirib mana bunaqa holatga keltirishim kerak. Bu sochimizni 2 marta shapkani tagida o'tirdilar, terapiya qildik, короче. Reanimatsiyadan chiqarib oldik. Sochni mana tortib ko'ramiz, ancha yaxshi bo'ldi. Blesk qaytdi, sochni jilosi, sog'lomligi, kuchi qaytdi o'ziga. Yana endi rang beramiz. Endi menga qarang. Bu yoqqa qarang. Endi u yoqqa yana bitta inali.